Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Men Andijon viloyati Shahrixon tumani Hasan Mortaqali. Hindistonga jigar operatsiya bo'lgan uchun kelgandik. 3 oy bo'ldi. Bolalarim donorlamagan edi, chim muammo bo'lib qoldi. Shunga soat 5 insonlar bo'lsa, yordam bersin turamiz. Oldindan katta rahmat. Xolisa duoda bo'lib turamiz. Assalomu alaykum savdogarlar guruhlar. Mana bugungi bola gidigan operasiya sofis topa reanimasiyaga chiqganlar hamma yaxshi joyda so'ydi opa qandaysizlar zo'rmi bugun hozir chiqqan operasiyadan keyin uncha gapirolmadi duoda bo'lganlarga rahmat hammalariga kattakon hamma yaxshi bo'lsin iloyim yaxshi tomoniga o'zgarsin og'riqlar yo'qmi Uydagilaringizga salomatlik qo'ying. Xudo xolasa xabarlashamiz yana. Ko'rishamiz. Assalomu alaykum, savdogarlar guruhlar. Assalomu alaykum, savdogarlar. Mana men operatsiya bo'lib chiqdim uydagi. Ha. Men qabla shukr. Allohga shukr. Ha. Mana xudo xolasa Palataya çıkmadım. Palataya gitmezsin ki? Ya çıkmadım, bilmiyorum. Türk'ün namı, avukatdan geldim. Avukat vermedi mi? Bir iki kundan kekin avukat vermiş adam. Fakat zeyrek iş bor ha? Zeyrek yaptı. Bular hamma ranimasiyaga kelib zeyrek asa da. Bu yerda khotin koyish kerak bular oldi. Kekin zeyrek mi adam? Mana Ortigula kamiz, Xudoga shukr, hamma yo'q zo'r. Faqat ozgina quvvat yo'q. Quvvat ham beramiz. Shashlikdan ob beraylik, shashlik tavo. Hamma yaxshi bo'ladi. Hech qanaqa muammo yo'qmi? Og'riqlar yo'qmi? Hozir sog'lom bo'ldi. Hozir bo'ldi. Ha, u ketadi, sal. Hamma sal. Orqa qo'ldan da Xudo xolasa. Bo'ldi. Endi chiqasiz Xudo xolasa. Palataga bir iki kunda chiqasiz. Malimi? İşte bu açık oluyor ya, donan. Ha, hadir, benimce opa bugün palataga çıkada. Kigin siz ham bir iki kunda çıkasız. Sağ ol, bak. Sağ ol. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Biz Andijon viloyati Shahrixon tumanidan kelganmiz. O'zining migratsiya kasalligi bilan og'rib, Turkistonga operatsiya uchun kelgandik. Bular yaxshilar, Allohga shukr, operatsiya bo'lib chiqdik. Shunda ozgina muammo bo'lib, yana qaytadan operatsiya bo'lishim kerak, operatsiya bo'ldim. Shunga 5000 yetmayapti. Buni iltimos xohlab 5000 so'mlar bo'lsa, ozgina yordam qilishlarini so'rardim. Yosh farzandim bor, iloji bo'lsa misofir yurtamiz. Tezroq oilamiz davrasiga qaytib, yaxshi bo'lib, boshqa holat.